kursimizni yana davom ettiramiz. Demak, biz ko'rdik hozir darsimizda o'sha qanday qilib klasslar bilan ishlash, CSS bilan ishlash. Endi shu darsimizni davom ettirgan holatda keyingisiga qaraymiz. Demak, bu bo'limimizda biz o'sha bomdi metodlardan biri, ya'ni Windowda o'sha balandligi, eni va shularga to'xtalib o'tamiz. Demak, o'tgan darsimizda sizga ma'lumki, bu o'sha brauzerimizni kengligini olish uchun biz o'sha bir qancha bom metodlardan foydalangandik. Degan bo'lsak, ulardan biri window nuqta inner height yoki inner width. Demak, o'sha ichki balandlik, tashqi balandlik, shularni olish uchun biz mana shunga o'xshagan metodlardan foydalangandik. Demak, jQuery'da ham buning uchun o'sha maxsus metodlar bor ekan. Demak, o'shalarga to'xtalib o'tamiz. Demak, birinchisi width, bilganingizdek o'sha elementni kengligini oladi, ya'ni brauzerimizni kengligini. Deganimizdek, mana bu yerda ko'rib o'tishimiz mumkin. Va deymiz document.width. Demak, bu 190 deb beryapti. Ikkala h1 talab qilamiz. h1 nuqta width. Ko'rganimizdek, bunda nechir berdi? 174 deb berdi. Ochamiz. Ko'rganimizdek, haqiqatdan nima bu? Kengligimiz 174 pikselni ko'rsatdi. Endi yana bizda turimiz bor, height. Demak, bu o'sha balandligini berar ekan. Demak, balandligi nechaga tengligini aytib o'tish mumkin. Endi bu metodlardan biz foydalanishimiz mumkin. Aytadigan bo'lsak, o'sha biron bir bizni sahifamiz mobilning ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa, bizda o'zgarish mumkin. Aytadigan bo'lsak, o'sha top barimiz. Sahifa ishlamay qoldi. To'g'irlash kerak xatolikni keyin. Aytadigan bo'lsak, vector overs enchaga qarab ko'ramiz. Demak, ko'radigan bo'lsak, bizda o'sha brauzerimizda sal o'zgarish bor. Ya'ni bu o'sha katta brauzerimizda sal boshqacha bo'ladi. Demak, kichikroqda boshqacha bo'ladi. Endi bizda shunday holat bo'lishi mumkin, bizga mana shu elementimizda o'sha balandligi kerak yoki eni kerak. Shunday holatda biz yuqoridagi metoddan foydalanib olishimiz mumkin. Aytasiz, agar bu o'sha kengligi 34 dan kichik bo'ladigan bo'lsa, aytasiz uni 40 ga o'zgartir yoki 50 ga o'zgartir yoki JavaScript orqali biz buni kengligini ham o'zgartirib qo'yishimiz mumkin ekan. Kengisi, demak, inner width, demak, elementni kengligini padding bilan birgalikda oladi debdi. Hozir yuqoridagini o'zgartirib ko'ramiz. Inner height deylik. Ko'radigan bo'lsak, nima bo'ldi? Bizda 69. Demak, bunda faqat 34. Demak, bu o'zini absolyut balandligi 69imiz bu padding bilan birgalikdagi qo'shib bo'lgan, demak, computed holati. Demak, ko'radigan bo'lsak, nechchi bo'ldi hammasi? 69 ekan. Endi boshqasini ko'ramiz. Bundan bir xil chiqdi. Demak, inner width'imiz ham shu kengligi. After width, demak, bu border bilan birgalikda deyilyapti. After width, agar bularga true qo'shadigan bo'lsak, bular nima qiladi? Margin ham o'ziga qo'shib olar ekan. O'sha computedda ko'radigan bo'lsak, bularni nimasi bor? Margin bor, lekin borderimiz hozircha yo'q. After height 34.5, agar bunga true beradigan bo'lsak, yana 40 qo'shilishi kerak. Demak, 74.7 bo'ldi. Chunki mana bu yerda ko'rib turganimizdek, 20-20 marjini bor, hamda 34 o'zini balandligi. Demak, umumiy holda bu 74 ga teng bo'lyapti. Demak, o'sha umumiy balandligini hisoblaganimizda bizda after height yoki after width true bilan ishlatsak, uni o'sha margin, padding hamda borderlar bilan birgalikda
hammasini o'sha umumiy kenglikni olib berar ekan. Kings, demak, boshqa yana bir qancha metodlarga to'xtalib o'tamiz. Birinchisi bu has class, demak, bu o'sha CSSimizda bo'yiga ko'rib o'tgan klasslar metodlarimiz bor. Ya'ni remove class, add class, toggle class. Endi ko'radigan bo'lsak, biz bu yerda o'sha soft JavaScript usulidan foydalandik. Ya'ni biz o'sha tanlagan klassimiz, demak, ichida active degan holati bormi degan bir o'sha metodni ishlatdik. Demak, buni o'sha jQuery usuli bo'yicha biz xulosa bo'lar ekan has class. Demak, bu o'sha true yoki false qaytarar ekan. Include o'rniga has class. Demak, active degan klass turi bormi? Is active, has class is not function. Mana buni o'rniga ishlatishimiz kerak ekan. Is active deymiz, mana buni o'qib turamiz. Ko'rayapsizmi nima bo'ldi? Yana bizning kodimiz boyagidek ishlab boshladi. Demak, mana bu usuldan ham foydalanish mumkin ekan. Xohlagan bu usuldan, xohlagan boyaga eski usulda foydalanib ko'rishingiz mumkin. Kingisi insert after insert before. Agar bu o'sha o'zimizda dom darsimizda esingizda bo'ladigan bo'lsa, belgilangan elementlardan oldin qo'shish yoki olib tashishga to'xtaladigan bo'lsak, demak unda ham shunga o'xshagan metodlarimiz bor edi. Ya'ni bu metodlar nima qiladi? O'tgan darsimizda agar yodlaydigan bo'lsak, append boradi. Ya'ni elementlarni ro'yxatga qo'shib boradi. Yana boshqa metodimiz bor edi, prepend, ya'ni o'sha belgilangan elementni ichiga old tomondan qo'shib borardi. Demak, bu yerda o'sha insert afterimiz o'sha belgilangan elementdan keyin biron bir element qo'shadi, insert before o'sha belgilangan elementdan oldin qo'shadi. Adashmaydigan bo'lsam, bu darsimizda bu metodlarni o'tgan darsimizda ko'rib o'tgandik. Adashmasam, ijtimoiy bo'limida value append, prepend. Demak, after hamda before ni ko'rgan ekanmiz. Demak, bunda ham xuddi o'shanday bo'lyapti, ya'ni o'sha belgilangan elementlardan oldin biron bir narsa qo'shishimiz mumkin. O'tgan darsimizda qo'shganing oddiy o'sha nima stil ko'rinishda horizontal row qo'shgandik. Insert before back. Endi bu yerga nima beramiz? Teskarisi bo'ladi. Demak, aytamiz bu yerga image. Selector endi mana bu bo'libdi. Endi bu yerda nima bo'ladi? Qanaqadir HTML element bo'ladi. Aytadigan bo'lsak, H1 deb berib ko'raylik. Ko'radigan bo'lsak, bundan oldin qo'sha olmadi. H1 KH1. Demak, endi qo'shdi. Dandagi usulimizda bor edi. Birinchi element tanlab olardik, keyin before undan oldin, keyin biz bunga o'sha biron bir element qo'shishimiz mumkin edi. Ko'radigan bo'lsak, ikkala usulda ham bir xil, faqat bularni nima bo'libdi, o'rni biroz almashyapti. Demak, xohlagan usuldan, xohlagan usuldan foydalanishingiz mumkin ekan. Demak, buni shunga o'xshagan usullar borligini bilib qo'ygan yaxshi. Offset. Demak, offsetga ko'rinadigan bo'lsa, bizda bu o'sha koordinatalarimizni oladi elementimizda, ya'ni buni o'sha ikkita qiymat bor ekan, top hamda left. Buni ikkita qiymat turi deyishga sabab bu obyekt natija qaytar ekan. H1 offset. Ko'rayapsizmi bizga nima bo'ldi bizda? Ikkita koordinata. Demak, chapdan nechi hamda yuqoridan nechi pikselda joylashganini ko'rsatadi. Demak, H1imiz bu yerda. Osh ko'rayapsizmi 37-chi anodda balandligimiz.
lekin badiyimizda o'sha 8 margin bo'lganligi uchun bu 8 piksel ichkariroqda. Ya'ni chap nuqtai nazar bo'yicha bu 8 piksel bu yerda, yuqoridan esa 68 piksel bu yerda joylashganini ko'rishimiz mumkin. Imijni ko'radigan bo'lsak, bunda ham o'sha left 8 hamda balandligi bilmadim. Ko'proq 230 turga teng bo'libdi. Chunki joylash nuqtasidan shu nuqtaga ega ekan. Keyingisi, demak, position aytilyapti, position offsetga o'xshab bir xil. Endi bu o'sha global ko'rinishda joyni oladigan bo'lsa, demak, bu onasiga qarab, demak, pozitsiyasini olish mumkin ekan. Endi position berib ko'radigan bo'lsa, bunda ham bir xil chiqadi. Chunki buni hozircha ona elementi o'sha pozitsiyamiz yo'q. Xo'sh, imijda biror bir ona element ko'p ko'ramiz, div. O'tiramiz. Style position absolute o'tiramizek top yuqoridan 40 piksel. Demak, ko'radigan bo'lsak, 00 dan joylashganligini ko'rsatdi. Chunki bu onasiga nisbatan nimada turibdi hozir bu? Pozitsiyasi 0 da. Onasi garchi bu yerda 40 bo'lishi mumkin, bu yerda 8 bo'lishi mumkin. Shunday bo'lsa-da bu onasiga nisbatan bu 00 pozitsiyada joylashgan. Agar bizga o'sha global miqyosda olmoqchi bo'lgan bo'lsak, offsetdan foydalanamiz. Onasiga nisbatan oladigan bo'lsak, pozitsiyasini biz demak, position'dan foydalanar ekanmiz. Endi bunday holatda qayerda to'xtalib qolish mumkin deyishingiz mumkin. Yuqoridagi sahifamiz ishlamadi, uni ko'rsa bo'ladi. Kim birorta misol ko'ruvchingiz mumkin. Scroll top. Demak, scroll topimiz, agar e'tibor beradigan bo'lsangiz, sahifani scroll qilganimizda mana bunga o'xshagan scrollimiz bor. Demak, bu o'shani yuqori nuqtasini aniqlar ekan. Demak, bu o'sha scrollimiz uzunligi bo'yicha o'sha balandligi degan bo'ladi. Qayerga kelganligini ko'rsatib o'tar ekan. Demak, scroll topga to'xtalib o'tamiz. Demak, vertikal pozitsiyasini ko'rsatadi. Mana bunda sinab ko'raylik. Scrollimiz ko'proq bo'ldi. Tengsiz H3 bo'lishi kerak. H3 class Y as. Y as scroll top. Demak, jQuery yo'q deyapti. Agar bunday holatlarga duch kelib qolayotgan bo'lsak, buni otini jQuery ga o'zgartirib ko'rishimiz mumkin. Demak, 0 ni ko'rsatdi. Demak, joylash nuqtasi bo'yicha bu o'sha 0 ko'rinishda turibdi degan holatni anglatyapti. Endi biz buni o'sha dinamik tarzda olib borishimiz mumkin. Balandligini aytadigan bo'lsak, bunga endi biz sal boshqacharoq holat beramiz. Xo'sh, endi biz y asmas, demak buni aytishimiz mumkin bodyni berib ko'ramiz. Demak, buni ham 0 debdi. Ba'zilarda body, ba'zilarda HTML ishlatiladi. Demak, HTML ishlatadigan bo'lsak, demak, ko'radigan bo'lsak nima bo'ldi bizda? O'sha kodimiz o'zgarayotgan ko'rishimiz mumkin. O'shancha agar scroll top ko'radigan bo'lsangiz, iloji bo'lsa ikkalasini berib o'ting, chunki ba'zi brauzerlar HTML bo'yicha oladi, ba'zi brauzerlar body bo'yicha oladi. O'shancha ikkalasini bersangiz, bu maqsadga muvofiq uni summasi bir ustidan foydalanib o'tish mumkin. Aytadigan bo'lsak, biz dokumentni ham
bir uçuş mümkün. Demek ki dokumentimiz ne kadar da işleyelim. Demek ki dokumentimiz kubrak mana bu kadar. Tanıklı eğer bu etkilerimizde bazı problemlerle bazı bir şey tekşireyimizde demek ki bizde hatalık bu oluş mümkün. Çünkü o bazı okay, işlemelde bir uçuş mümkün. Şimdi bu bizde kaçın asıl kodalı? Bana kurayırken bu ses efekti kare. Scrollumuz için malum bir noktaya gitken de bana bu bölümümüz çıkarttı. Demek ki dediğimiz uçuş scrollumuz bir yarımı gitse ana bunu çıkar degan joylar bo'lib qoladi. O'shinda hollarda bizga asqotali yuqoridagi funksiyamiz. Endi biz buni ko'rib o'tishimiz mumkin. Maddek body hamda HTML. Scroll top. Demek 0 chunki bizda hech qanaqa scrollimiz yo'q hozircha. Endi mana bu yerda ko'radigan bo'lsak, bizda ozroq scroll paydo bo'ldi. Kremsik nima bo'ldi? Endi 56 ga kelganini ko'rib o'tishimiz mumkin. Endi biz o'sha browserimizda doimiy scrollni tekshirib turish uchun maxsus funksiya berib o'tishimiz mumkin. Aytadigan bo'lsak, document nuqta endi scroll beramiz. Demek scroll degan bu nimamiz bor? Eventimiz bor. Demek ki kaçın bizde uşa browserimiz scroll bulsa bana bu funksiyonumuz geçiyor. Demek ki işlemeli. İşlemeli bulsa yeni boya yoksa. Body hamda HTML sınav kuramız. Demek işleyen bugün fakat biz nima qilmadik? Konsolni yoki nimadir qaytarmadik. O'shuncha bizda bo'yin holatimizda ko'rinmagan. Temizlik var. Scroll. Teng scroll top. Console log. Kelyapmiz-ku. Scroll. Ko'rdingizmi nima bo'ldi endi kodimiz ishladi. Demak, boyaga o'xshagan animatsiyani chiqarib o'tishimiz mumkin. O'sha biz xohlagan nuqtaga kelganda boyagina o'sha klassi aytadiganimizdek show bo'lishi mumkin. Yoki boshqa holatiga o'tib bo'lishi mumkin. Keyinchalik bu o'rgangan metodlar bo'yicha birorta o'sha vazifa bajarib ko'ramiz. Lekin hozircha bu darsimiz uchun hozircha shu.